Ko'rishingiz mumkin, bir kishilik kravatimiz sifatlari juda ham yaxshi. Xo'p, 100% MDFdan ishlangan bo'lib, materiali velur bo'ladi. Istalgan ranglarni qilib beramiz. O'g'il bola uchun qora, oq yoki qiz bola uchun qizil yoki pushti ranglarni qilib beramiz. Xudo xohlasa, bir haftada tayyor bo'ladi. Matrasi ortoped bo'ladi, matrasi o'zi bilan bo'ladi. Sifatlari yaxshi, xohlasanglar bu ortoped matras sizlarga topperli matras ham qilib berishimiz ham mumkin. Materiali mana ko'rishingiz mumkin, aslan rangidan bo'lib turibdi. Sizlarga ham shunaqa bir kishilik kravatlar kerak bo'lsa, albatta Sharq mebel do'koniga murojaat qilsanglar bo'ladi. Razmerini 2 ga 90 deb aytib ketaman. Matrasini razmeri bo'ladi. Materiallarni bemalol o'zgartira olamiz. Toshkent shahar bo'ylab доставка larimiz bepul. 12 ta viloyatga esa kelishilgan holatda yetkazib beramiz. Bo'lib to'lashga puli to'lovi bor yo'g'i 12 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi va boshlang'ich to'lovlarsiz 12 oyga 365 ming so'mdan muddatli to'lovga xarid qilsanglar bo'ladi. Pastda telefon raqam qoldiraman, bemalol aloqa etsanglar bo'ladi. Albatta, mebelga kafolat garantiya beriladi. Toshkent shahri bo'ylab доставка miz bepul, 12 ta viloyatga esa kelishilgan holatda qilib beraman. Salomat bo'linglar, charchamanglar.